Tak, hammaga assalomu alaykum, hurmatli treyderlar, yaxshimisizlar? Picasso YouTube kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi darsimiz, ya'ni 6-dars IFVga darsimiz. Shaxsan o'zim bozorda juda ko'p ishlataman. Inversion Fair Value Gap. Bu men yaxshi ko'rgan strategiyalar ichida eng birinchi o'rinlarda turadi, chunki sababi judayam ko'p ishlataman buni men shaxsan bozorda. Menga judayam yoqadi va shu qanday ishlatishimni va nimalarga e'tibor berishimni darslar davomida tushuntirib boraman. Ko'zlarim jicha suzilib qolgan, e'tibor bermaysizlar, chunki уже savdolardan keyin jicha bo'shashim kechroq bo'lib qoldi, jicha maza yo'qligini hisobga olgan holda jicha sekinroq ham gapirib qolishim mumkin. Maksimal darajada Inversion Fair Value Gap, ya'ni IFVga darsligini sizlarga idealroq qilib tushuntirishga harakat qilaman. Bu shaxsiy o'zim uchun YouTube'ga qo'yiladi. Yana bir bor qaytarib o'taman. Bu dars Shehroz aka ustozimda ham borlar. Undan tashqari yana bilmadim boshqa joyda bo'lsa kerak. Lekin undan tashqari bu o'zim auditoriyam, ya'ni Picasso obunachilari uchun chiqarilyapti va qanday nimaga e'tibor beradi. Chunki bitta narsani e'tiboriga olishlarini xohlayman. Shaxsan o'zim bu model bilan juda ko'p ishlayman. Shuni hisobga olgan holda bu xuddi FVG darsiga qaragandek qarashingizni xohlamayman, chunki o'tgan safar FVG darsimizni zo'rg'a chiqarganimda bir kunda 1000 tadan oshiq odam ko'rayotdi, qiziqib. Lekin o'tgan safar bir kunda zo'rg'a 600 prosmotr bo'ldi. Bu prosmotrida yo laykida emas gap. Demoqchi bo'lganim, o'sha Telegram kanalida 1200-1300 odam ko'ryaptimi? Uni ichida обязательно 1000 ta odamga kerak bo'ladi-da bu narsa, ko'rish kerak, e'tibor berish kerak. Undan tashqari o'zinglarni yaqin o'rtog'inglarga tashlaylar. Qiynalib yurgan bolalar bo'ladi. Qancha bu sohada qiynalib yurgan, o'zini yo'lini topolmayotgan insonlarga to'g'ri yo'l ko'rsatsanglar, yaxshilikka harakat qilsanglar, yaxshilik qaytadi deb bekorga aytmaydi. Shuning uchun qo'limizdan kelgancha maksimal darajada darslar davomida bozorda nimaga e'tibor berishga harakat qilishlarni tushuntirib ketyapman. Hozir ham IFVga darsini xuddi shunaqa tushuntiraman. Keyingi darslarimizda xudo xolasa undan-da zo'r darslar kutyapti. Ishonaveringlar, sizlar poddeshka bo'lib tursanglar, xudo xolasa bu 20 ta dars chiqqandan keyin e'tibor bilan ko'rib, bek-test qilib ishlasanglar, bu o'zlaringizga ancha foydali bo'ladi. Chunki hali 5-6 ta darsda o'zidan zo'r ishlayotgan bolalar bor deyman. Shaxsan o'zim nechtasini kanalga tashlab boraman, buni ko'rasizlar o'zingizlar. Unda IFVga darsimizni boshlaymiz. Hozir yana necha ko'p gapirib bersam, hozir bittasi keladi kommentariyaga. 3-minutdan keyin ko'raveringlar deydi. O'shaning uchun ham darsimizni boshlaymiz. Endi qaranglar, darsimiz boshladik. E'tiborli bo'lishlarini xohlayman. Bizda buy side tochka, ya'ni sell side tochkamiz bor. Bu o'tgan darsimizda sizlarga tushuntirib borganman, ya'ni PDH, PDL, buy side, sell side, equal high, equal low. Bular hammasi bitta narsa ichiga kirib ketadi. Nimaga buy side, sell side? Inversion Fair Value Gap'da ham IFVga strategiyasida ham xuddi shunaqa narsa. IFVga qilib ishlatishingiz uchun bitta muhim zona обязательно yechilish kerak. Misol uchun muhim zona deganda yechilish kerak ham deganda qanday, yoki pidere yoki yechilish kerak. P yoki bizda misol uchun H4 da birorta FVga yoki birorta idealroq zona bo'lishi kerak bizda narxni qaytarish uchun. Yoki bo'lmasam birorta buy side, ya'ni PDH ni yechib, o'sha PDLga hujum bo'layotgan bo'lish kerak. Buni ham doim esda tutinglar, trend bo'ylab ishlatasizlar. Ya'ni bizdagi trend bo'ylab deganda qanaqa? Sell trend qilib olaylik, chunki sababi sellnikini chizib qo'yganman. Bizda narx tushib kelyapti. Tushib kelgandan keyin yana bizda o'sha tepaga ketib o'zidan sell side qoldiryapti. Ma'lum bir miqdorda. Zo'r charchabman, rosa ham charchabman. U nuqta, misol uchun buy side o'chirib tursam, sizlarga udobstvasi zo'r bo'ladi, zo'r tushunasizlar. Xo'p, buy side o'chirib turaman. Ana bizda trend sell bo'lib tushadi-da, baribir обязательно impulsdan keyin korreksiya bo'lishi kerak-ku. Korreksiyasi bizdagi qaysidir pidere zonaga to'g'ri keladi. Va bu zonani endi o'chirib turaman. Va chalg'ib qolmasliklari uchun va u pidere zonaga kelgandan keyin bizda обязательно bozor undan oldin bizdagi FVG yoki OB zonalardan reaksiya olib chiqayotgan bo'ladi, to'g'rimi? Va bizdagi FVG zonadan ham misol uchun chiroyli reaksiya olayotgan bo'ladi. Ya'ni narx tepaga ketish uchun
tepani bitta yetishi uchun, to'g'rimi? Tepadagi bayside yoki PDR zonani yetishi uchun bizdagi zona FVG yoki order blokdan ketadi. Xo'p, biz uni FVG qilib olamiz. Ya'ni fair value gap, imbalance desa ham bo'ladi. Va bu zonadan bizda bozor reaksiya oladi. Va lowga stop qo'yib biz savdoga kiramiz. Ya'ni o'sha PDR zonamizgacha yoki o'sha haliganda tizgan buy side tochkamizgacha, to'g'rimi? Tak, mana buy side tochkamizgacha. Uni kattaroq qilib qo'yamiz mana. Ko'rib turibsizlar. Bu buy side tochkagacha ishlagandan keyin narx обязательно bizdagi sell side zonaga ketadi. Nimaga? Chunki biz trend sell bizdagi nabarot OC zonagacha, ya'ni market maker modeli bo'yicha sell ishlayotgan bo'lamiz. Trend bo'ylab inversion fair value gapda esinglarda tursin, trend bo'ylab ishlatasizlar. Ya'ni impulsdan keyin o'sha impulsdan keyin korreksiya bo'ladi va korreksiyasida IFV ga ishlatiladi. Bu doim yodingizda tursin. Va undan tashqari bizdagi FVG zona bor. FVG zonada ideal reaksiya oldi va 1/3 yengil tepa olindi. Misol uchun yoki bo'lmasam stop olsangiz ham bu narsani bilsangiz bo'ladi, ya'ni razворотga ishlatish uchun. Va bu FVG ni o'chirib qo'ymaslikka shoshmaysiz, o'chirib qo'ymaslikka harakat qilasiz. Ya'ni sizning chartingizda bu turib turish kerak. Sababi bu zona, ya'ni bu zona keyinchalik buzilib o'tilinadi, to'g'rimi? Mana bizda impuls bilan buzib o'tadi bu zonani. IFVga tochkamiz, o'sha FVga tochkamiz ishlagandan keyin buzib o'tilinadi va buzib o'tilingandan keyin bu zonani biz cho'zamiz, уже mana cho'zamiz. Ya'ni bizdagi mana bu naqaga ishlagan joy, ya'ni bizda bu bayga ishlagan joy bizga keyinchalik selga ishlaydi. Ko'rib turganlaringdek. Men buni maksimal chartda tushuntiraman. Chartda ko'rsatganimda ham dunyo qarashinglar sal o'zgarib qoladi. Bizlar tushunib qolasizlar bu mavzuda. Mabodo meta tizimada tushunmayotganlar bo'lsa, chunki tizimani ham ko'rsatsam bu boshqa narsa-da. Narx impuls bilan ketib turib bizdagi IFVG zonadan, fair value gap zonadan ma'lum bir miqdor zonaga chiqadi. U zona bizdagi buy side yoki PDR zona bo'ladi. Yana qaytaryapman. Buni miyaga qo'yib olinglar. Chalg'imasdan naushnikni taqib bitta naqada eshitishga harakat qilinglar shunda. Va undan tashqari bu zonani olganingizdan keyin bu zonani siz o'chirib qo'ymaslikka harakat qilasiz. O'chirib qo'ymasangiz bu keyinchalik buzilib o'tilingandan keyin, ya'ni bu impuls bilan buzib o'tilinadi bu FVG va bu FVG impuls bilan buzib o'tilingandan keyin narx o'ynab mana ko'rib turganlaringdek o'ynab bu zonaga keladi. Ya'ni bizdagi mana metdagi zona va impuls bilan pastga tushib ketadi. Va undan tashqari yana IFVG ni olinayotganda nimalarga e'tibor berish kerak? Va bitta narsa doim yodingizda tursin. IFVG ni olayotganingizda bunga qo'shimcha sifatda yana nima bo'lish kerak? Faqat IFVG ni o'zidan sharag'a emas. Undan tashqari o'tgan darsga qaytamiz, fair value gap. Ya'ni bizda IFVG tochkada plus fair value gap bo'lsa, bu juda ham kuchli zona hisoblanadi. Ya'ni narxda ushlab qolishiga va impuls bilan narxni pastga olib tushib ketishiga. Va bu yerdan savdoga kirib, o'sha high ga stop qo'yib, qatgacha ishlanadi da biz o'sha kutgan sell side tochkamizgacha ishlanadi. Buni yaxshi bilasizlar. Biz ICT traderlar sell side, buy side va bu strategiya ICT strategiyasi deyman. ICT dagi bu IFVG strategiyasi day traderlar uchun ham juda ham zo'r, chunki kunda olib chiqib ketish uchun ham sizlarga ancha foydali bo'ladi. Men o'ylaymanki, tushundilaring deb o'ylayman, chunki oldin ishlagan FVG ni buzib o'tilinishi, misol uchun buyga ishlagan FVG keyinchalik buzib o'tilinsa, keyin selga ishlaydi. Yoki bo'lmasam oldin ishlagan buy naqasi FVG esa keyinchalik buzilib o'tilinsa, selga ishlanadi. Yoki bo'lmasa sel ishlagan FVG keyinchalik buzilib o'tilinsa, buyga ishlanadi. Xuddi shunaqa narsa. Bu darsda shaxsan o'zim juda ham ko'p ishlataman. Bozorda juda ham ko'p. Men bilan communityda bor insonlar, meni yaxshi biladigan insonlar juda ham zo'r biladi. Bu IFVG darsi bilan juda ham ko'p ishlashaman. Bitta narsani ham aytib o'tib ketaman. IFVG ni oldindan bilsa bo'ladi. Buni men sizlarga bozorda tushuntirib ko'rsatib beraman. IFVG ni oldindan bilsalaring bo'ladi. Boshqa dars naqalarni bilmayman, balki FVG ni ham misol uchun bilarman, bilsa bo'ladi. IFVG ni oldindan bilib turib
o'qisangiz bo'ladi avtomatik. Bu darsni ko'rib bozorda ishlatayotganingizni o'zi sekin tushunib olasiz. Qancha ko'p ishlatib, bozorda qancha ko'p e'tiborliroq bo'lsangiz, buni oldindan his qilsangiz bo'ladi. IPVGni mana FVG bunaqa buzilib o'tilgandan keyin sel tiqaman korotchi deb shunaqa joylari bor. Men bu shaxsan o'zim juda ham ko'p IPVGni oldindan tizib, oldindan ishlagan joylarim bor. Buni o'zim naqamga qo'shib qo'yganman. Undan tashqari chartga o'taylik, bo'lmasam men sizlarga iloji boricha maksimalniy chartda bu mavzuni sizlarga tushuntirib boraman. IPVG qanaqa ishlaydi. Bilasizlar, doimgidek o'tgan darslarga naqalarga o'tmayman. Tilloga qarayman. Realniy naqa qarayman. Misol uchun bozorda o'ziga qarayman. Qayerda nima ketgan va qanday yurgan, bozorda o'ziga qarab turib, shu bozorda o'zidan analiz qilib qo'yaman. Xo'p, 1 soatlikda ishtimay ko'rmadim. Xo'p, men sizlarga hozir birinchi bo'lib bay naqasini qarab beraman. Tak. Bay FVGsini sizlarga qarab beraman. Mana qaranglar. Misol uchun bu 1 soatlikda, bu любой time frame'da ishlatasizlar. Qaranglar. Bizda FVG zona bor, to'g'rimi? Bizdagi bu zona, ya'ni sell side zonani yechib tepaga sekin harakat qilyapti va bu sell side zonada bizda undan tashqari IPVGlar to'lib yotibdi. Nimaga? Bu yerdan narx nimaga reaksiya oldi? Mana bu yerdan narx nimaga reaksiya olgan? Bu yerdan narx nimaga reaksiya olgan? Men sizlarga hozir shuni qisqa qilib tushuntiraman. Bitta tilloda emas, boshqa parallarni ham tushuntiraman. Ko'rib turibsizlar, bizdagi FVG zona. Ya'ni hozir chartda ko'rsatganimdek, birinchi FVG ishladi va ma'lum ko'k chizgan zona weekly adashmasam FVG edi va bizdagi zonaga tushdi, ko'rib turibsizlar. Albatta. Va undan tashqari bu FVGni o'chirmay turaman shaxsan o'zim. Nimaga? Bu menga keyinchalik bay ishlash uchun, balkim bay ishlash uchun menga kerak bo'lar, to'g'rimi? Endi e'tibor beringlar. Bu zonani tortamiz. Qaranglar, narxda ushlagan. Hoppa, ko'ryapsizlar. Shu metda o'zidan bizga imkoniyat berib bo'lgan. Bu katta time frame, men sizlarga prosta tushuntirib o'tyapman xolos. Hop, imkoniyat berib bo'lgan va buni yana bitta tortsangiz, hoppa. Bizdagi yana bitta ma'lum bir miqdordagi sell side yechilishidan keyin IPVG tochkamizdan reaksiya olyapti va ideal tarzda. Va bu yerdan savdoga kirib turib, shu mana low, ya'ni bu lowchaga stop qo'yilinyapti. Va ko'rib turganlaringdek qatgacha ishlanyapti va bizdagi u qatgacha ishlaydigan tochkamiz buy side, ya'ni market maker MMX modeli bo'yicha, xudo xolasa. U darsini ham chiqaramiz, ancha foydali bo'ladi. Undan oldin ustozim chiqarsalar bosib o'ramiz. Ko'rib turganlaringdek, oldin selga ishlagan FVG, mana ko'rib turibsizlar. Oldin selga ishlagan va uni bizdagi qaysi svecha buzyapti? Mana, hoppa. Bu svecha buzyapti va buzgandan keyin qaytishiga IPVGni 50% dan savdoga kiriladi. Ko'rib turganlaringdek, hoppa. Mana bu tochkadan ideal reaksiya olyapti va chotki bo'lib oqib ketyapti. Mana. Undan tashqari bu zonaga ulgurmaganlar bo'lsa, keyin safar keladigan tochka, ya'ni IPVga to'g'ri kelyapti. IPVga 2-3 marta ham ishlayveradi. Men shaxsan bozorda juda ko'p ko'rganman. Bitta ishlab turib, yana qaytib turib, yana chiqib turib, yana ishlab turib oqib ketishi mumkin. Kuchli qilib baribir. Shuning uchun 2 marta ishlatayotgan joyimni ko'rsatdim. Endi sizlarga yana bitta IPVgni ko'rsataman tilloda o'zida. Xo'p, bu yerda IPVgni men sizlarga ko'rsatdim. Bozorda backtest qilsalaring buni juda ham yaxshi bilasizlar, qanaqa ishlashini. Va bizdagi FVG, ya'ni FVG tochka mana bu bo'ladi, ko'rib turibsizlar. Bu FVG ishladi, bizdagi sell side tochkani yechdi. Va sell side tochkani yechgandan keyin inversion fair value debdi, men keyinchalik cho'zdim mana, opa. Va buni bizdagi mo svecha buzib o'tgan mana. Ko'ryapsizlar. Bu svecha buzib o'tgan. Tak. Mana. Bizdagi bu svecha buzib o'tgan va qaytishi IPVga to'g'ri kelgan va plus FVGga to'g'ri kelgan mana. Haliginda sizlarga aytayotgandim. Ya'ni FVG plus IPVG bitta joyda bo'lsa, bu juda ham kuchli zona hisoblanadi. Va bizdagi bu selga ishlagan FVG keyinchalik mana bayga ishladi va ko'rib turibsizlar, ketdi o'sha narx tepaga. Bu bitta bu yerda emas, bu boshqa naqalarni ham time frame'larga olib o'tsalaring, kichkina time frame'dan kichkina time frame'ga olib o'tsalaring chiqaveradi, to'xtamay chiqadi. Ishlataverasizlar.
kichkina time frame'da shuning uchun savdoga kirishga naqa bo'lmayman-da, savdodan qolib ketmayman, shuning uchun ko'pincha e'tibor bersanglar, savdoda bo'lib kirib ketaman baribir. O'tkazib yuborib palla bo'lmaydi menda. O'sha bu yerdan reaksiya oldimmi, 1 minutligiga, 3 minutligiga, 5 minutligiga o'taman, yana metlardan ham bizni IFVga berib qo'yaveradi bozor. Xo'p, undan tashqari DXYga o'tamiz. Xo'p, 4 soatlikka o'taylik. Xo'p, bizda ko'pincha nimaga e'tibor berish kerak? Ko'pincha narx yechilgandan keyin narx misol uchun mana bundan buy side yechilgandan keyin mana kichkina time frame'ga o'tib turib, uje metlardan IFVga oqtarish kerak. Shunaqa narsalar qilish kerak. Ko'proq shunda naqa bo'ladi. Tak. Xo'p. Tak, DXYda men to'g'risi yaxshi narsa ko'rmadim. Bilasizlar, men tayyorgarlik ko'rmayman, shuning uchun ozgina vaqtlarni olib qolaman, shunaqa qilib. Endi o'ziga kerakli odam bemalol ko'raveradi. Tak, yana ko'rsatamiz. Xo'p. Bizda oldin buy ishlagan, keyin sellga ishlagan. Tak, xo'p, qaranglar. Bu tochkada bor ekan, mana bizda oldin FVga sellga ishlagan, sellga ishlagan buzib o'tilingan va buzib o'tilgandan keyin IFVga kelmay qolgan, ko'ryapsizlar. Jicha va shunaqa narsalar ham bo'ladi, mana ko'rib turibsizlar, kelmay qolgan. O'sha FVga o'zidan ketib yorgan, ideal yurib yorgan FVga o'zidan. Tak. Bundan tashqari 1 soatlik o'tamiz. Xo'p. Bu FOMES, bugun FOMESning hisobiga bozor shunaqa yurib qo'ydi. Jinnicha yurib qo'ydi. Bu baribir tushadi pastga, chunki bizda ko'rib turibsizlar, equal low'lar bor. Pastga tashlaydi. Tashashidan oldin biz bozorni bitta sizlar bilan ko'rib qo'yamiz. Xo'p, mana yana e'tibor berishlarini xohlayman. Bizda FVga zona mana jicha qaytargan, keyinchalik IFVga bo'lib buyga ketgan. Bu 1 soatlik time frame. Kichkina time frame'ga o'tsalaring, bundan idealroqlari chiqadi yanada. Bozorda ko'ramiz desak, xili chiqaveradi. Bemalol naqslar bo'ladi. To'xtanglar, men yevroga olib o'tay. Yaqinda yevroda Telegram kanalda bergan edim bu ideyani. Hozir men sizlarga ko'rsataman. 1 soatlik time frame'da kecha shu qattadir bo'ldi deya shu narsa. Qaranglar, bizda buy side tochka bor edi. Mana shu yerda o'zi tushuntiraman, darsni maksimal zo'r tushunib olasizlar, chunki 18-20 minutdan bo'lib qopti. Men sizlarga shu yerdagi IFVga qanday ishladi va qanaqasiga zo'r yurib berdi, men shuni ko'rsatib beraman. Qaranglar. Bizda darslarda naqasi davomida tushuntirib beraman. Bizda sell side yechildi. Bizda buy side, ya'ni equal high zonalarimiz bor. Darslar ko'rganlar biladi va ko'rib turganlaringdek bizda bozor uje sekin harakat qilib, impuls bilan bitta otdi. Uje bu degani tepada buy side bitta yetib kelish kerak degani. Xo'p, undan keyin bozor nima qildi? Xo'p, harakat qildi, yurdi. OB mana OB dan reaksiya oldi, mana kichkina OB dan reaksiya oldi. FVga 50% dan reaksiya oldi, gap yo'q. Xo'p, bularni hammasini o'tkazib yubordik deylik. Xo'p. Va undan keyin bizda bozor nima qildi? Impuls bilan mana ko'ring, tahlil bo'lyapti va sizlarga dars bo'lib ketyapti. Va narx impuls bilan tepaga o'tdi. Xo'p, Saidxon nimaga impuls bilan tepaga o'tdi? Bizda FVga zonamiz, keyin FVga ishlagan FVga keyinchalik buzilib o'tilindi va buzilib o'tilingandan keyin bizga IFVga bo'lib ishladi. Ya'ni ko'rib turibsizlar, narx 1 marta keldi, 2 marta keldi, 3 marta keldi, 4 marta keldi va oxiri bu zona buzib o'tilindi va buzib o'tilingandan keyin bizga IFVga bo'lib ishladi. Buni bilganlar bor. O'tgan hafta naqada Telegram kanalimda ideyani bergan edim. Ya'ni bu tochkani ne bo'lgandan keyin mana bunday qilib turib, bunday qilib berdim va bizni tochkamizga, ya'ni buy side tochkamizga narx ideal bo'lib borib berdi. Ko'rib turganlaringdek IFVni shunaqa qilib ishlatish kerak. Va bu yerda kichkina bu time frame'da kelganda tiqilinmaydi. Buni zo'r bilasizlar. Endi kichkina time frame'da aslan bekorga chiqarmaganmiz. Ustozam mana.
kichkina time framega o'tib turib, tasdiq bilan yana shunaqa IFV'ga oqtarib yoki FV'ga brekerlar oqtarib savdoga kirilinadi. Va menga plus batda MOSFETchani tanasi bilan yopgani va bu FV'ga nimaga men uchun IFV'ga bo'lib ishlash kerak edi? Plus bizda buy-side tochkamiz bor edi, ya'ni equal high tochkamiz. Undan tashqari e'tibor bersanglar, narxni qaranglar, MOFV'ga necha marta ushab qolgan va pastga tashlab yuborgan. Keyin bu buzib o'tilingan. Demak, bu FV'ga keyinchalik o'chirmayman-da, bunday qilib IFV'ga qilib qo'yaman. Nimaga bu pastdagi tochkalar yoki OB yoki brekerlardan reaksiya olgandan keyin bozor reaksiya olgandan keyin men bu impuls bilan ketsa, ya'ni deyman-da, men o'zim uchun tasavvur qilaman va buni menga MSS qilib bersa, tanasi bilan yopib bersa, men buni sekin tortaman va keyinchalik IFV'ga qilib ishlataman. Ya'ni tepadagi buy-side tochkagacha va buy-side tochkagacha bizda birga 6 zilga bemalol bor. 100 punkt stop qo'yganingizda ham shunda, misol uchun qaranglar, birga 6, birga 5, birga 6, misol uchun mana shu yerdan savdoga kirsangiz yengil bor deganida, kunni, haftani oyda yopib yuboradigan o'rnida kerak bo'lsa, funditda ishlaydiganlar bo'lsa, kerak bo'lsa oyda yopib yuboradi agar 1% risk qilsa. IFV'ni bozorda maksimalni shunaqa qilib men o'zim shaxsan ishlataman. Doim yodingizda tursin. IFV'ga sizlarga mana trend bo'ylab mana shunaqa ishlatilinadi. Misol uchun sell side yechiladi. Buy ku trend, to'g'rimi? Qaranglar, mana buy. Xo'p, bizda buy side tochka bor. Plus buy side menga IFV'ni ideal bo'lib ishlash uchun buy side tochkam bor, ya'ni men ishlaydigan zona bor. Va undan tashqari FV'ga zo'r ishlab turib keyinchalik buzilib o'tilingani u IFV'ga va plus menda FV'ga tochka, mana ko'rib turibsizlar. Plus FV'ga doim yodingizda tursin. Vaqt time, ya'ni New York vaqti. Overlap Aziyalarda turib turib savdo qilinmaydi IFV'ga. Doim London yoki New York vaqti bo'lsin, bu esingizda tursin. Hujum qiladigan tochkalaring bo'lsin. Trendga qarshi ishlatmanglar va IFV'ni ishlatayotganlaringda yonida plus FV'ga yoki plus order block yoki BPR zonalar bo'lsa, bu sizga savdoga kirishingizga, ya'ni uverimni hissa qo'shadi. Ya'ni bu nima degani? Faqat IFV'ni o'zidan kerak ekan degan narsa bo'lmaydi, tushunyapsizlarmi? Chunki men o'zim faqat IFV'ni o'zidan savdoga kirmayman-da. Plus FV'ga oqtaraman, SMT oqtaraman, market maker modeli bilan ishlayman, MSS qarayman, pastdagi tochka yechildimi, pastda nimalar, ko'p narsaga e'tibor beraman. Buni darslar davomida sekin tushunib borasizlar. Mana o'sha equal high, ya'ni buy side darslarni mana sizlarga tushuntirdim. Mana bitta dars qo'shilib ketdi. Plus FV'ga darsligi mana sizlarga 2-3-da, 4-5 dars bo'lib ketdi. Mana plus IFV'ga ertadan keyin boshqa order block, time darslari, boshqa silver brutlar chiqqanda bularni jamlab ishlatishda yanada idealroq tushunasizlar degan umiddaman, xudo xolasa. Shaxsan o'zim hammalaringni bu yil foydaga chiqishni xohlayman, lekin men o'zim hozir qilayotgan bolalar natijasini ko'rib juda ham maza qilyapman, chunki roza ichi men eslayman, bir kamida bir 20 ta bola fundit bo'ldi shekilli. Meni o'zimga shaxsan o'zimga tashlagan. Odam qilgan ishni odam qiladi. Shuning uchun darslarni ko'ringlar, back test qilinglar. Mana misol uchun buy side, sell side yetibdi buy side. Demak, narx ketdi. Impuls bilan o'tdi, sayt ham aytgandek. Yana tushdi, bitta tochka ishladi. Endi beta FV'ga bor ekan, selga ishlagan ekan. Bu impuls bilan buzib o'tsa, endi IFV'ga qilib olaman. FV'ga qilganimdan keyin FV'ga bor ekan. Plus buy side opchiq bo'lmasa ham dorish kerak, tushunyapsizmi? Harakat qilish kerak, mehnat qilish kerak. Siz natijada emasmisiz? Hali ijtimoiy qila olmayapsizmi? Demak, mehnat bo'lmayapti bunga yarasha. Mehnat qilish kerak. Men bilasizlarmi, qanchalik hazilgan mehnat qilmaganman men bu IFV'ni tushunguncha, FV'ni tushunguncha, bilasizlarmi? Bu qiyin, to'g'ri. Hozir o'rganib olib, davay deyapsiz, Saidxon nima deyapsiz, lekin bunaqada deyishlaring mumkin. Lekin o'sha narsani men bilaman-da, harakat qilsa bo'lishini men bilaman. Chunki shaxsan men o'zim to'xtamaganim uchun, harakatdan, shu o'rganishdan to'xtamaganim uchun Xudoga shukr, bemalol tushunib, shuni qattiq ishlashgacha bilib olganman. Chartda ko'p o'tiringlar va qiling, aytilgan darslarni qilinglar. Bu IFV'ni tushunmagan insonlar bemalol directga, Lichkamga, Telegram kanalimda Lichkamga yozsanglar bo'ladi. Bioda Telegram kanalim ham bor. Bemalol o'tib kuzatib tursanglar bo'ladi, chunki kunlik ideyalar berib turaman. Va bu hafta kundalik tahlil chiqmadi, chunki FOMES haftaligi uchun bu haftani maksimalniy darajada skip qilishga harakat qilyapman, chunki o'zim ham savdo qilmayapman pasti.
Shuning uchun endi bundan bag'iga poddeshkada bo'lib tursanglar, bundan-da zo'r darslar chiqishni boshlaydi. 6-darsga keldi уже. Xudo xolasa, o'zi Alloh kuch-quvvat berib tursa, bundan-da zo'r darslarni maksimalniy darajada sizlarga tushuntirib boraman. Men o'zim shaxsan qo'limdan kelgancha sizlarga yordam qilishga harakat qilaman, Xudo xolasa. Shu bilan bugungi IFV darsligimiz yakuniga yetadi. Ya'ni shu bilan tugaydi bugungi darsimiz. Bozorda mana bunday qilib backtest qilib o'tirsanglar, mana ko'ryapsizlarmi? Men qarab o'tirsam topaveraman. Mana FVga ishladi, tepaga ketdi va impuls bilan ko'rib tursa, mana musvetcha buzdi va impuls bilan bu buzgandan keyin qaytishiga men bu tochkadan savdoga kiraman, ya'ni selga ko'rib turibsizlar. Ya'ni qayergacha? PDR zonagacha. Xuddi shunaqa narsa. Hali tushuntirib, o'rgatib o'tirsam, dars ko'p, bemalol naqa qilib olsanglar bo'ladi. Bosib olsanglar bo'ladi. Hammaga omad, Xudo xolasa 2025 yorish kerak. Xudo xolasa ro'za chiqqandan keyin yana full trade'ga o'tirish kerak, harakat qilish kerak. Va harakat qilsangiz обязательно bo'ladi va bu 100 talik. Chunki bu meni boshimdan o'tdi. Hammaga rahmat. Picasso YouTube kanalidan hech qachon uzoqlashmanglar. Picasso, ya'ni Saidxon doim darslar chiqarishdan to'xtamaydi va odamlarga yordam qilishdan inshaalloh to'xtamaydi. Agar o'zingizlar harakatdan, poddeshkadan to'xtamasanglar. Sizlardan kerakli narsa menga только poddeshka va kommentariy, like bo'ldi. Boshqa hech nimalarga kerak emas. Sizlardan pul so'ramayman va bekor kanal qilib turib kiringlar. Bitta narsani tushuntiraman, deb qiziqtirmayman. Menda unaqa narsa yo'q. Hammaga savol-javob tak bo'ladi. Bilasizlar, har hafta harakat qilaman. 15 kunda bir yoki har hafta Telegram a'zolar bilan gaplashishga harakat qilaman, savol-javob qilishga harakat qilaman. Bilasizlar, pulli qilib qo'ymayman bu narsani. Bemalol gaplashib, kimda nima muammo bo'lsa, maksimal darajada hal qilishga harakat qilaman. Hammaga rahmat. Picasso YouTube kanalidan hech qachon uzoqlashmanglar. Sog' bo'linglar.